Bolda duradigan konditsionerimiz keldi. Hozirda chegirma. Afzalliklari: havoni sovutadi, namlantiradi va tozalaydi. Tejamkor, kam elektr energiya tortadi. Mobil, har qanday xonada, ofisda, hatto ochiq havoda ham foydalanish mumkin. 5 litr suv idishi mavjud. 12 soatgacha salqinlantiradi. Xavfsiz freon ishlatmaydi. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Ukraina harbiylarining butun bir guruhi Zaporojye yo'nalishida taslim bo'ldi. Qoraqalpog'istonda eshak bilan jinsiy aloqa qilgan erkak qamaldi. Rossiya qo'mondonligi Liman va Kupinsk yo'nalishlarida 100 mingdan ortiq harbiy xizmatchi va 900 ta tankni jamladi. Kuleba Rossiyani majburlashga chaqirdi. Zelenskiy Don yo'lagi kelishuvini Rossiyasiz ham davom ettirmoqchi. Ryotkin Putinni Don kelishuvi bo'yicha shantajda aybladi. Rossiya qashoq mamlakatlarni och qoldirmoqchi emas. Endi esa batafsil. Ukraina harbiylarining butun bir guruhi Zaporojye yo'nalishida taslim bo'ldi. Bu kamdan-kam uchraydigan fakt. Ular asosan birma-bir yoki jangovar harakatlar paytida qo'lga olinadi. Ammo bu yerda Ukraina harbiylar qo'llarini yuqoriga ko'targan holda ataylab guruh bo'lib Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari pozitsiyalariga chiqishdi. Qoraqalpog'istonda eshak bilan jinsiy aloqa qilgan erkak qamaldi. Qoraqalpog'istonda eshakni qiynab, u bilan jinsiy aloqa qilgan 49 yoshli erkakka nisbatan jazo tayinlandi. Bu haqda Ellikqal'a tumani sudi matbuot kotibi Gulayim Ganiva Qalampir.uz'ga ma'lum qildi. Unga ko'ra, joriy yilning 2-iyul kuni soat 00:30'larda Ellikqal'a tumanida 49 yoshli erkak mast holatda boshqa shaxsning uyi yonida turgan eshakni daraxtga bog'lagan. Shundan so'ng uy egasi bo'lgan ayolning ko'z o'ngida hayvondan o'z shahvoniy ehtiyojlarini qondirish maqsadida foydalangan. Mazkur holat yuzasidan erkakka nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 111-moddasi, hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish, 1-qismi va 183-moddasi, mayda bezorilik bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shuningdek, unga nisbatan sud qarori bilan BHMning 3 barobari 990 ming so'm miqdorida jarima va 3 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangan. Toshkentda ayollar va qizlar o'rtasida katta janjal yuzaga keldi. Fuqarolar xalq orasida nomaqbul so'zlarni ishlatgan qizlarni kaltakladi. Toshkent shahrining Chilonzor va Uchtepa tumanlari hududida joylashgan Zargarlik ko'chasida yo'l transport hodisasi yuz berganidan keyin fuqarolar tomosha qilish uchun to'plangan. Oqibatda bir nechta fuqarolar o'rtasida janjal yuzaga chiqqan. Ushbu holat bo'yicha Ichki ishlar bosh boshqarmasi munosabat bildirdi. Ta'kidlanishicha, joriy yilning 18-iyulga o'tar kechasi, taxminan soat 00:40'larda Chilonzor va Uchtepa tumanlari hududida joylashgan Zargarlik ko'chasida bir nechta fuqarolar o'zaro janjallashgan. Voqea joyiga yetib kelgan ichki ishlar organ xodimlari fuqarolarni tinchlantirib, huquqbuzar shaxslarni ichki ishlar boshqarmasiga olib borgan. Janjal natijasida bir nafar fuqaro peshona sohasi yumshoq to'qimalari lat yeyishi jarohati bilan tibbiy yordam uchun murojaat qilgan, so'ng uyiga ketgan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Tekshiruv yakuni bo'yicha aybdor shaxslar aniqlanib, ularga nisbatan qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. O'rganishlar jarayonida shu kuni taxminan soat 00:30'larda ushbu hududda Nexia va Cobalt rusumli transport vositalari o'zaro to'qnashganligi sababli fuqarolar yo'l transport hodisasini ko'rish uchun to'planganligi aniqlangan. To'qnashuv natijasida hech kim jarohatlanmagan. To'qnashuv yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Kiyevdan chiqishda katta tirbandlik. Poytaxt aholisi g'arbiy viloyatlar tomon harakatlanmoqda. Odamlar Qrim ko'prigida sodir etilgan terakt tufayli Rossiya aerokosmik kuchlarining shaharga ommaviy javob zarbalaridan qo'rqishmoqda. Rossiya qo'mondonligi Liman va Kupinsk yo'nalishlarida 100 mingdan ortiq harbiy xizmatchi va 900 ta tankni jamladi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari sharqiy guruhi vakili Sergey Cherevatiy telemarafon efirida ma'lum qildi. Dushman Liman va Kupinsk yo'nalishlarida juda kuchli guruhni to'pladi. 100 mingdan ortiq shaxsiy tarkib, 900 dan ortiq tank, 550 dan ortiq artilleriya tizimlari va 370 ta raketa tizimlari, dedi Cherevatiy. Rossiya armiyasining Kupinsk yo'nalishida faollashgani haqida avvalroq Ukraina mudofaa vaziri o'rinbosari Anna Malyar va Ukraina
Ukraina qurolli kuchlarining quruqlikdagi qo'shinlari qo'mondoni Aleksandr Sirskiy ma'lum qilgan edi. Rossiya qo'shinlari Odessaga raketa va dronlar bilan hujum uyushtirdi. 18-iyulga o'tar kechasi Rossiya harbiylari Odessa osmonida Rossiyaning 6-ta kaliber raketasini, shuningdek, Odessa va Nikolayev viloyatlarida 25-ta Shahid kamikadze dronlarini urib tushirdi, deya xabar bermoqda Rossiya qurolli kuchlarining Janub tezkor qo'mondonligi. Havo hujumidan mudofaa kuchlarini aniqlash va yo'q qilish uchun bir nechta jangovar dronlar to'lqini uchib keldi. Shundan keyin Qora dengizdan Odessa tomonga 6-ta kaliber uchirishdi, deyiladi Ukraina qurolli kuchlari xabarida. Odessa viloyati ma'muriyati rahbari Alik Kipirning aytishicha, Odessada urib tushirilgan raketalarning bo'laklari port infratuzilmasi obyektlari va bir nechta xususiy uylarga zarar yetkazgan. Ulardan biridan tinch fuqaro jarohatlangan. Ukraina prezidenti ofisining rahbari Andrey Yermak, Rossiyaning Ukraina janubiy viloyatlariga hujumini Ukraina donini eksport qilishiga xalal berishga urinish deb baholadi. Rossiyaning Odessa va Nikolayevga raketalar va dronlar yordamida amalga oshirilgan tungi hujumi terrorchi mamlakatning Ukraina oziq-ovqat eksportiga qaram bo'lgan turli mamlakatlardagi 400 million kishining hayotini xavf ostiga qo'ymoqchi ekaniga yana bir dalildir, deb yozdi u o'zining Telegram kanalida. 18-iyulga o'tar kechasi Ukraina harbiylari jami Rossiyaning 6-ta kaliber raketasini, 31-ta Shahid 136, 131 dronini va 1-ta razvedkachi samolyotini urib tushirdi, deydi Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari qo'mondonligi. Xabarda ta'kidlanganidek, raketalar va uchuvchisiz uchoqlarning aksariyati Odessa va Nikolayev viloyatlarida, qolganlari Donetsk, Xarkov, Dnipropetrovsk viloyatlarida urib tushirilgan. Avvalroq Rossiya tomonidan anneksiya qilingan Qrim rahbari Yarimorol sharqiga 30ga yaqin dron hujum qilgani haqida xabar bergandi. Qayd etilishicha dronlar urib tushirilgan yoki zararsizlantirilgan. Zelenskiy Don yo'lagi kelishuvini Rossiyasiz ham davom ettirmoqchi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy BMT bosh kotibi Antonio Guterish bilan telefon orqali muloqot qildi. Suhbat chog'ida Ukraina prezidenti Rossiya ishtirokini to'xtatib qo'ygan Don yo'lagi kelishuvini saqlab qolish uchun mas'uliyatli davlatlar bilan ishlash zarurligini aytdi. Bu haqda u o'zining Telegram kanalida yozdi. Men BMT bosh kotibi Antonio Guterish bilan suhbat Mavzu aniq. Bu Rossiyaning ochlik va global oziq-ovqat bozoridagi beqarorlikdan qurol sifatida foydalanish uchun navbatdagi urinishi. Terrorchi davlat Ukraina oziq-ovqat eksportiga qaram bo'lgan turli mamlakatlarda 400 million kishining hayotini xavf ostiga qo'ydi. Eng keskin vaziyat Afrika va Osiyoning Somali, Efiopiya, Janubiy Sudan va Yaman kabi mamlakatlarida bo'ladi, deydi Zelenskiy. Rossiya tomoni mazkur kelishuvdan chiqishiga asosiy sabab sifatida qashshoq davlatlar loyiha doirasida kam don olayotgani, oldi-sotdi jarayonlarining asosiy qismi 81% yuqori va o'rtadan yuqori daromadli mamlakatlar hissasiga to'g'ri kelayotganini bildirgan. O'z navbatida Zelenskiy, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on va BMT bosh kotibi Antonio Guterishga don yo'lagi kelishuvini yoki uning o'xshashini uch tomonlama shaklda davom ettirish taklifi bilan rasmiy maktub yuborgan. Don yo'lagi kelishuvi natijalari juda hayratlanarli. Qariyb 33 million tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari 45 mamlakatga eksport qilindi. Ularning 60% Afrika va Osiyo mamlakatlariga, xususan Jazoir, Tunis, Liviya, Misr, Keniya, Efiopiya, Somali, Sudan, shuningdek Xitoy, Hindiston, Bangladesh, Indoneziya, Pokiston, Iroq, Livan, Yaman kabi davlatlarga jo'natildi. Bizning oziq-ovqat eksportimiz. Aytganimdek, Yaman va Somali kabi mamlakatlarda insonlar hayotini saqlab qolishga yordam beradi, degan Ukraina prezidenti. Rossiya qashshoq mamlakatlarni och qoldirmoqchi emas. Rossiya don kelishuv muddati uzaytirilmagan taqdirda muhtoj mamlakatlarga Ukraina g'alasini tekinga yetkazib berishi mumkin. Bu haqda mamlakat prezidenti Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Peskovdan don yo'lagi o'rnini bosuvchi tashabbus yo'lga qo'yilishi ehtimoli haqida so'ralganda, matbuot kotibi Rossiya muhtoj mamlakatlarni qo'llab-quvvatlashga tayyorligini ma'lum qildi.
afsuski, biz juda kichik miqdorlar haqida gapirmoqdamiz. Chunki eng kambag'al Afrika davlatlari g'alla bitimidan eng kam narsani olishdi, dedi u. Kreml vakilining so'zlariga ko'ra, Rossiyadan Afrikaga don yetkazib berish masalasi joriy yilning iyul oyi oxirida Sankt-Peterburgdagi sammitda muhokama qilinadi. Uning aytishicha, mazkur sammitda barcha muammolarni muhokama qilish imkoniyati bo'ladi. Biz afrikalik hamkorlarimiz bilan aloqadamiz. Bu aloqalar Sankt-Peterburgdagi sammitda davom etadi. Biz bunga tayyorgarlik ko'ryapmiz va ularni kutyapmiz, deydi Peskov. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining ma'lumot berishicha, vazir Sergey Lavrov 18 iyul kuni Turkiya Tashqi ishlar vaziri Xoqon Fidan bilan muhtoj davlatlarga don yetkazib berishning muqobil variantlarini muhokama qilgan. Tomonlar Ukraina atrofida sodir bo'layotgan so'nggi voqealarga urg'u bergan holda mintaqaviy kun tartibi bo'yicha fikr almashgan. Ta'kidlanishicha, ikki vazir suhbat jarayonida Qora dengiz don yo'lagi tashabbusi doirasidagi birgalikdagi harakatlar natijasini muhokama qilgan. Kuleba Rossiyani majburlashga chaqirdi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba 18 iyul kuni bo'lib o'tgan BMT xavfsizlik kengashi yig'ilishida Rossiya Federatsiyasini don kelishuviga qaytishga majburlash va ochlik o'yinlarini to'xtatishga chaqirdi. Bu haqda Interfax Ukraina xabar berdi. Rossiya don shartnomasini o'ldirdi. Buning bevosita oqibati oziq-ovqat mahsulotlarining jahon narxlarining oshishi bo'ladi. Bu asosan Afrika va Osiyodagi eng zaif mamlakatlarga zarar yetkazadi. Rossiya ochlik o'yinlarini to'xtatishi kerak, degan Ukraina TV xabari. Kuleba BMTga a'zo barcha davlatlarni Rossiyadan kelishuvda ishtirok etishni davom ettirishni va ochlik o'yinlarini to'xtatishni qat'iy talab qilishga chaqirgan. Vazirning aytishicha, Rossiya Federatsiyasi siyosatni global oziq-ovqat xavfsizligidan uzoq tutishi kerak. Shuningdek, TV rahbari BMT xavfsizlik kengashi e'tiborini Zaporojye atom elektr stansiyasining Rossiya tomonidan bosib olinishi tahdidiga qaratgan. Rasmiy ravishda takror aytaman. Ukraina hech qachon o'z mamlakatidagi atom elektr stansiyalaridan noxush hodisalar keltirib chiqarish niyatida bo'lmagan va bo'lishi mumkin ham emas. Zaporojye AESda har qanday hodisani keltirib chiqarishga qodir va shunday motivi bor yagona kuch bu Rossiyadir. Birgalikda harakat qilib, Rossiya yolg'onlarini fosh etish orqali biz ularning g'arazli rejalarini amalga oshirishning oldini olishga qodirmiz, degan Kuleba. Eslatib o'tamiz. Rossiya tomoni 18-iyuldan boshlab don yo'lagi kelishuvi to'xtatilishini ma'lum qilgandi. Bu Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres, AQSh davlat kotibi Antony Blinken va Yevropa komissiyasi rahbari Ursula von der Leyen Moskvaning bu qarorini qoraladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy esa Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an va BMT bosh kotibi Antonio Guterresga don yo'lagi kelishuvini yoki unga o'xshash loyihani uch tomonlama shaklda davom ettirish taklifi bilan rasmiy maktub yubordi. Ryotkin Putinni don kelishuvi bo'yicha shantajda aybladi. Germaniyadagi muxolifatdagi Xristian Demokratik ittifoq eksperti Norbert Ryotkin Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Ukrainadan g'alla eksporti bo'yicha g'alla bitimi bekor qilinishi mumkinligi fonida shantajda aybladi. U 17 iyul kuni, dushanba kuni, Deutsche Chlandfunk radiosiga bergan intervyusida u g'arbdan siyosiy to'lov undirish uchun Afrikadagi ochlarni garovga olmoqda. Ryotkinning so'zlariga ko'ra, bir yil avvalgi voqea takrorlanmoqda. O'shanda Putin Ukraina portlarini blokadani so'nggi daqiqada tugatgan. Qurbonlar yeydigan narsasi yo'q odamlar. Putin tolamachilik uchun don bitimi muddatini qisqartirishda davom etmoqda. Bu shantajchilarning xatti-harakati. Putin ochlikdan o'layotgan millionlab odamlarni garovga olmoqda, deydi Xristian Demokratik partiyasi, ta'kidladi siyosatchi. Ryotkinning fikricha, oxir-oqibat bu shantajchi bilan siz hali ham odamlar o'lmasligi uchun to'lov to'lash bo'yicha muzokara qilishingiz kerak.